Ravabdiki re. Bu harfning talaffuz qilinishi mundaq. Re. Endi bu harfni o'z ichiga olgan misollarni ko'rib o'tamiz. Re'ning ayrim shakli. Misol raketa. Re'ning oyog'idan olinadigan shakli. Misol shir. Tuanda biz rasmga birlashtirib, yuqorida o'rganib o'tgan harfning to'g'ri yozilish tartibini mashq qilib o'tamiz. Raketa. Re harfining ayrim shaklining yozilish tartibi. Shir. Re harfining oyog'idan olinib keladigan shaklning yozilish tartibi. Kichik do'stlar, tuandagi so'zlarni menga aytib o'qinglar. Er, tar, rat, a, ra, ara, ra, na, rana, a, nar, anar.